turdi. Bugun pandemiyaga qarshi kurashda hushyorlik va mas'uliyatni bir karra emas 10 karra oshiradigan yangi bosqich boshlanmoqda desak to'g'ri bo'ladi. Nimaga 10 karra? Biz iqtisodiyotni inobatga olib karantinni yumshatyapmiz. Shu bilan birgalikda karantin normalariga kelishganimizdek bir karra emas 10 karra e'tibor berish kerak. Men birinchi kundan karantin sharoitida yashash va ishlashga o'rganishimiz kerak deb aytganman. Lekin agar shunday davom etaversa, majbur bo'lamiz ko'p viloyatlar, ko'p shaharlarni yopishga. Viloyat rahbarlari, Toshkent shahar rahbari ham aholi xavfsizligini ta'minlab, iqtisodiyotni ham qanday tiklash bo'yicha, odamlarni ish bilan ta'minlash bo'yicha o'zlari taklif berishlari kerak. Qanchalik qiyin bo'lmasin, bu bosqichda karantin qoidalariga qat'iy amal qilishimiz, har bir ishimizning ehtiyotkorlik bilan oqibatini puxta o'ylab, nafaqat o'zimiz, balki oilamiz va farzandlarimiz oldidagi mas'uliyatni chuqur his etib bajarishimiz kerak. Aks holda barcha say harakatlarimiz yo'qqa chiqishi hech gap emas. Ishonchim komil, ancha bilim va tajriba orttirgan matonatli xalqimiz bu bosqichdan ham albatta munosib o'tadi. Respublika komissiyasi, maxsus komissiya pandemiya sharoitida ijtimoiy va tijorat infratuzilmalari faoliyatini yo'lga qo'yishda karantin qoidalarini ta'minlamagan hududlar korxona va tashkilotlar rahbarlariga nisbatan javobgarlikni oshirish choralarini ko'rsin va taklif bersin. Kerak bo'lsa rahbarlarni ham ishdan olishga majbur bo'lamiz. Nimaga desangiz, bu odamlarni xavfsizligi bilan bevosita bog'liq. Sog'liqni saqlash vazirligi, axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligi, Milliy teleradio kompaniya ommaviy axborot vositalari orqali targ'ibot, tashviqot hamda tushuntirish ishlarini kuchaytirish kerak. Mudofaa vazirligi, sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi bilan birgalikda o'z faoliyatini qayta boshlayotgan korxona va tashkilotlar, bozor va savdo majmualarida dezinfeksiya ishlarini hamda sanitariya nazoratini kuchaytirish kerak. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari tegishli tuzilmalar bilan birgalikda tibbiyot, sanitariya epidemiologiya xodimlari, huquq targ'ibot va mahalla vakillari ishtirokida uyma-uy yurib faol tushuntirish ishlarini olib borish kerak. Aholiga xizmat ko'rsatadigan bevosita muloqotda bo'ladigan barcha muassasalar xodimlarini koronavirus bo'yicha muntazam testdan o'tkazish amaliyotini kengaytirishimiz kerak. Virusning yengil shakllari aniqlangan yoki kasallik alomatlarisiz o'tayotgan fuqarolarni uy sharoitida tibbiy nazoratda ushlash va davolash amaliyotini yo'lga qo'yishimiz kerak. Albatta, iqtisodiyotni tiklashimiz kerak, ishchi joyi tashkil qilishimiz kerak, lekin bu baloni hech qachon unutmashimiz kerak, bu balo boshimizga. 3 oylik juda og'ir yo'lda o'tdik biz. Odamlarimiz o'zini, farzandlar, nevaralar, qo'shnisini, qarindoshini sog'lig'ini o'ylash kerak. Umuman har bir rayon, 4 sektor rahbarlarida ogohlikka da'vat etaman. Hali xotirjamlikka hech qanday asos yo'q. Faqat qattiq karantin normalariga e'tibor berib, chora tadbirlar qilsak, bu holatdan eson-omon chiqib ketamiz.